yo'q, men tushlarni tushunmayman. Men folbin emasman, xafa bo'lmang Shahloxonim. Men astaragada chukkaramata bomba, mana shunaqa tush ko'rsang, mana bunaqa. Sizlar qiladigan ishinglar yo'qmi? Men tushunmayman, Вообще tushni qo'yib yuboring. Nimaga yopishib qolasiz tushga? Endi sizning hayotingiz ma'nosi shu tush bo'lib qoldimi? Настолько tupо bu, xafa bo'lmang-ku. Yo, nima qilasiz tushni? Причем тут tush? Hayot o'tib ketyapti, baraka topkir. Umr deganing zirillab o'tib barajatir. Qozog'chasidan so'ylaydigan bo'lsam. Vorillab hayot o'tib ketyapti-da, siz kunduz kuni ertalab ko'zingiz ochasiz-ku, shu bilan kechgacha nima qilishingiz kerak? Mana shu bilan shug'ullaning siz. Bor energiyangizni ertalab turgandan kechgacha siz Alloh taolaga atchot berishingiz kerak. Sanga men deydi kechqurun uxlayotganingda siz tushga fokusingizni bermay o'lib ketmaydimi o'tishingiz? Siz kechqurun uxlagan paytingizda sizga Alloh taolo kuch-quvvat beradi. Ertalab mana shu Shahloxon turib, kechgacha buni vazifasi bor. Bu bir nimani qilish kerak deydi. Bechora Alloh sizga bu tarafingizdan keladi, hoy deydi. Bu tarafingizdan keladi, hoy deydi. Yo'q, siz o'tirasiz. Kimdan so'rasam ekan, Mana shu kecha ko'rgan tushim menga nimani anglatar ekan? 80 yil umringizni mana shu ko'rgan tushlaringizga bag'ishlab qo'yasiz. Zachем? Tush keladi, ketadi. Men qaynonam aytardi. Tush ko'rdim, mana shunaqa tush ko'rdim desam, tush o tulkining bo'g'i deb aytardi. O'zbekchasidan qanaqa bo'ladi? Tush bu tulkining bo'g'i qarchi. Bo'ldi. Mana shunday qarang unga zachем sizga u tushingiz tavba qilib. Hayot o'tib ketyapti-ku. Yashang, ertalab turingda kechgacha harakat qiling. Bu dunyoga kelganimizda bizning eng zo'r vazifalarimiz bor. Mana qarang. Biz mana shu переход неправильно qilamizda, мы что-то хотим. Ya'ni biz bir xohlaymiz. Tirik ekanmiz, пока мы живы, мы что-то хотим. O'lgandan keyin yer tagiga kirib ketgandan keyin bizga hech nima kerak emas. Lekin biz tirikmizmi? Biz nimanidir xohlaymiz. Endi qarang, biz nimanidir xohlaymiz. O'rtada harakat bor. Undan keyin o'shani olishimiz kerak. Biz harakatni tushirib yuboramizda, men buni xohlayman deymizda, qachon olar ekanman deymiz. Kim tushundi hozir? Men buni xohlayman deymizda, qachon berar ekan Alloh taolo deymizda, o'rtadagi harakat fuk pastga tushib ketadi. Asosiy o'sha-ku. Biz nimanidir xohlaymiz, keyin harakat qilamiz, undan keyin o'shani olamiz. Mana shunday qilish kerak aslida.